O'rtoqlar, 11 oktyabr shifer reklalarimiz ketyapti. Achchiq qishlog'iga o'rtoqlar, 600 metr yana 5,5lik reklalarimiz otfalik bo'lingan, umuman singan degan narsalar qo'shilmagan o'rtoqlar. Ideal reklarimizdan 600 metr qilib berganimiz ketyapti o'rtoqlar. Keyin mana rossiyskiy to'nkalarimizdan 65 metr qilib berganmiz. Mana endi 1 metrlikdan 60 ming so'mga chiqar metr rossiyskiy to'nkalarimiz o'rtoqlar. Konyak sliplarga ishlatilayotganini olib ketyaptilar. Mana rekalar sifati o'rtoqlar. Чисто 5,5lik rekalarimiz 8,5 mingdan qilib berganmiz metrda. Ideal ketyapti o'rtoqlar. Ham stribel ham o'rtapti, ismatib olib ketyaptilar o'rtoqlar. Kelaverasizlar, manzil Qashqadaryo Shahrisabz, Chorshanba. Rekalar sifat ideal. Singan degan narsalar qo'shmaydi, singan yo'q, chirgan вообще yo'q o'rtoqlar. Kelaverasizlar. Bu rekalar qanday ekan? Bo'ladi, bo'ladi. Mana uni nima bo'lmasin-da, ertaga qaytib kelib. Ya bo'ldi, uni bo'lmaydi. Bor striplar o'rtalar. Chiqib bor, bu yana marsiga nima qiladi? Ya chirganni o'zi yo'q bu. Endi mayda-mayda ko'zi bor. Sanaqa nimasi bo'lmasin. Ko'zda iloji yo'q bo'ladi. Och qo'lingni. Nima telefon?